أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله تعالى حمد صنع پیغمبر صلى الله عليه وسلم صلوات و درودلار بولسون. سلر بلن جنت صفتلار حقدا صحبت لشيقان ادوك. Bugün cennetteki taamlar hem de şaraplar hakkında sohbetimizi devam ettiremiz. Allah subhanahu ve teala Kur'an-ı Kerim'de وَفَاكِهَةٍ مِمَّا يَتَخَيَّرُونَ özleri ihtiyar kılgen meyveler var. وَلَحْمِ طَيْرٍ مِمَّا يَشْتَهُونَ hem de iştaha kılgen göçler, kuş göçleri var deyip Allah Teala merhamet kılgen. Bana bunu yeyişlik ise dünyadaki yeyişlik gibi bo'lmas ekan. Bir joyga ziyofatga borgan paytingizda, ya'ni ochiqroq aytsak mehmondorchilikka borgan paytda shu kelib o'tirishingiz bilan bemalol qo'l cho'zib turib yeb ketavermaysiz. Balki ozgina tortinishlik, balki ozgina uyat, buni ishtahasi karnay ekan, qorni och ekan deydigan hayollar bo'lmasligi uchun avvalda o'zingizni tortib turasiz. Keyin boshqalar bemalol boshlagandan keyin siz ham qiziqishib boshlab ketib ketasiz. Ammo jannatda esa Alloh subhanahu va taolo ularni mehmon qilishlik soatidan boshlab turib ularga bir so'zni aytadiki: "Kulu va shrobu hani'an bima aslaftum fil ayyamil xoliya." Bemalol yenglar, ichinglar, uyalmanglar, netmanglar. O'tgan kuningizlar sababli sizlarnikidir o'zi bu. Sizlar uchun tayyorlangan bu taomlar. Deb turib uyalmanglar. Hani'an deganni mana shunday iboratki, uyingizlarda qanday yegan bo'lsangizlar uyalmagan holatda jannatdagi mevalardan ham bemalol endi yeyveringlar deb turib ularga mana shu so'z aytiladi. Va ularni ichadigan sharoblari nimalardan iboratligi haqida sizlar bilan suhbatlashib o'tganmiz. U sharoblarning biri jannatda bo'ladigan xamir hisoblanadi. Jannatdagi sharob xamir, xamirni mast qiluvchi ichimliklar. Ibn Abbos radhiyallohu anhu aytadiki, xamirda to'rtta sifat bo'ladi deydi. Ya'ni mast qiluvchi ichimlikda to'rtta sifat bo'ladi. Birinchisi aqlni ketkizadi. Ikkinchisi bosh og'riydi. Uchinchisi qusadi. To'rtinchisi bavul qiladi. Mana shu to'rtta sifat bo'ladi. Odam ichayotgan paytda hech qachon "men aqlim yo'qolib qolsin" deb ichmaydi. Boshim og'risin deb ichmaydi, qusayin deb turib ichib, bavul qilib qo'y deb turib hech kim ichmaydi. Faqatgina uni rohati, kayfi uchun ichadi. Alloh subhanahu va taolo mana shu to'rtta sifatni dunyodagi topiladigan nafs qiluvchi ichimliklardagi to'rtta sifatni tortib olib turib, lazzatini unga nima qilar ekan olib qo'yadi. Alloh taolo Qur'oni Karimda وأنهار من خمر لذة للشاربين ويرد أنهارلار بار وأنهارلان بيتاس خمر أنهار حسابلان تروب إيكي وچلارغا حزر بحش قلاتكن وهم ولهم عنها ينزفون ولان باش گرنگن بومايد ويرد باش آغربان اترمايد ولان إيشكن پايد إيرتس كيون باش گون بوب تروب نمخل لكن إيشن بلمايدوان درجة بومايد balki ichgan odamga lazzat tug'diraverar ekan. U ichimlikni oxirini maxtum, xitamuhum misk, eng oxirgi qismi, oxirini ichayotgan paytda o'zi usti hidlik bo'ladi tag'in, oxirini ichayotgan paytda oxiri undan ham kuchayib turib, miskli hid bilan ularni taomi, ichimligi yakunlanadi deb turib, mana Alloh taolo Qur'on Karimda marhamat qilyapti. Hamda jannat ahllari birinchi jannatga kirgan paytda nimadan taomlanishadi, nimalarni yeydi? Hamma joyda har xil dunyoda. Ba'zi joyga boradigan bo'lsangiz, avvalida oldingizga ba'zi bir taomlar kiradi. Masalan, shunda bir millatlar bo'ladiki,
kelishingiz bilan sutli choy qo'yadi. Ba'zilarda shu choyni o'zini olib keladi. Ba'zilarda qahva olib keladi. Va ba'zilarda shunday bir yengil taomlar keltiriladi. Savol tug'iladiki, jannatga shunday kirgandan keyin birinchi nima yeyiladi? Alloh taolo birinchi jannat ahllarini nima bilan mehmon qiladi degan savolga biz javobni İmam Buxoriy hamda İmam Muslim Abu Sa'id al-Xudri radhiyallohu anhu dan rivoyat qilgan hadisdan bilib olamiz. Qiyomat kunida Alloh subhanahu va taolo yerni bir non shakliga keltiradi. Qo'li bilan uni yozib turib, xuddi safarda olib yuradigan noningizlar bor edi. Shunday qilib turib jannat ahllariga ziyofatiga ulashadi deb Alloh payg'ambar alayhissalom aytgan. Bir yahudiy payg'ambar alayhissalom oldiga kelib turib, barakar rahmanu alayki ya Abul Qasim. Ey Abul Qasim, sizga rahmanning barakasi bo'lsin. Ala ukhbiruka binuzul ahlil jannati yawmal qiyamati. Qiyomat kunida jannat ahllarini ziyofatidan sizga xabar beraymi dedi. Ha, xabar bering deb payg'ambar alayhissalom aytgan paytda yer bir bo'lak non kabi bo'ladi dedi. Payg'ambar alayhissalom unga qarab tag'in kulib yubordi. Kulgan paytda u yuqoridagi tushlari ham ko'rinib ketdi. Boshqa hadislarda payg'ambar alayhissalom aytdiki, "Innalloha ta'ala yaj'alul arda karragiful azim va yakunu ta'aman va nuzulan ahlil janna." Alloh taolo yer yuzini bir kulchanonga, katta kulchanonga o'xshatadi va uni taom qiladi jannat ahllarini mehmon qilishlik uchun. Hamda nun beriladi. Nun nima? Savr beriladi dedi. Nun deganimiz payg'ambar alayhissalom hadislarida aytdiki, va zaidatu kabidil hut, baliqni jigarini o'simtasi, ya'ni bir shunda bir zoidasi bo'lar ekanki jigarda. U nihoyatda shirin joyi bo'lar ekan va tez pishadi ekan. Payg'ambar alayhissalom ana shuni jannatda birinchi bo'lib mehmon qilib beriladi dedi. Payg'ambar alayhissalomdan Abdulloh ibn Salom, bu ham yahudiy bo'lgan, islomni qabul qilgan, savol qilib so'radiki, "Ma avval shay'in ya'kulu ahlul janna?" Jannat ahllari eng birinchi yeydigan taomi nima deganda payg'ambar alayhissalom ziyadatu kabidul hut, baliqni jigarini ziyodasi deb payg'ambar alayhissalom aytyapti. Ana undan keyinchi deb payg'ambar alayhissalom so'ragan paytda, "Fama vidauhum ala itriha?" Undan keyin nima taom beriladi ularga, oziqa beriladi degan paytda, "Yanharu lahum thawrul janna, thawrul jannati allazi ya'kulu min atrafiha." Jannatni atrofida o'tlab yurgan bir buqani ularga so'yib beriladi dedi. Jannatni atroflarida o'tlab yurgan buqa so'yib ular mehmon qilinadi dedi payg'ambar alayhissalom. Endi u yerdagi taomlar bilan bu joydagi taomlarning farqlari bor. Bizdagi taomlar vaqt o'tishi bilan aynib qoladi. Bizdagi taomlarni har qancha shirin bo'lmasin, hidi chiqib turib shunaqa bir badbo'y holatga keladi. Va bizdagi taomlarni yeydigan bo'lsa, u taom chiqib ketish kerak badandan, chiqmasa bo'lmaydi. Insondagi ba'zi bir chiqib ketadigan yo'llar orqali bu yegan taomlar dunyodagi chiqib ketiladi. Ammo jannatda yeyilgan taomlar esa ular kiradi-yu, biroq bizdagi chiqayotgani kabi chiqmaydi. Insondan chiqadigan, jirkanadigan holatlar oldi tomondan bavul qilishlik, hamda g'oyitga o'tirishlik, hamda og'izdan chiqadigan tupuklar, burundan keladigan har xil suvlar, mana bular jannatda bo'lmas ekan. Jannat ahllari tupurmaydi dedi. Va ular katta g'oyitga hamda bavulga o'tirmaydi dedi. Payg'ambar alayhissalomdan so'rashdiki, "Undan bo'lsa nima bo'ladi bu yerga?" degan paytda payg'ambar alayhissalom, "Bir kekirik kabi kekiratdagin bu havo bo'lib chiqib ketaveradi" dedi. Bir kekirganga o'xshab turib odam kekirilgan paytda havodan bo'lib turib u chiqqan paytda dunyodagi kekirikning orqasidan hech qachon yaxshi hid kelmagan kelmaydi. Ammo jannatda taom yeb bo'lgandan keyin bir kekirikka o'xshab kekirilgan paytda misk xushbo'y atirli hididan nima qilar ekan, jannatga shunday chiqib ketaverar ekan. Savol tug'iladiki, jannat o'zi rohatlanadigan bir o'rin bo'lsa, nima uchun yeyiladi?
aç qalganlığı üçün yeyiladımı, ya çan qalganlığı üçün su içiladım deydigan bolsa yok. Dünyadagi en katta nimet, dünyada en katta nimet bu yemah nimet. Adamlar iki tane sözü üçün dünyada yugurup yuradı. Birincisi yeyişlik üçün, ikincisi lezzetlenişlik üçün. Yiydigen cayını, nasiri baradugan cayı karın boladı. Karınga bari takaladı. Ama nefsini ki ise karnını pesi boladı. İnsanın cesedi vefat etkende yerge koyulgan peyitte en birinci aynaydigen cayı iki cayı boladı. Onu birinci karnı aynaydigen bosa, ikincisi karnı dağı, astı dağı azası aynı ketedi. Ne üçün? Çünkü dünyada ana şunu üçün yürgen idi insan. Şunu deyip durup cüdeyem köp günahlarga, şunu arkasından cüdeyem köp nasiyetlerini kıkan idi. Ve insan vefat etişi bilen birinci özger edigen cayları yiyen anaşıp olarken. Demek cennet ahilleri yakın peyde avukatka muhtaç bugallığı için emez. Belki lezzetini, rahatını cüdeyem yitip derecesine çıkarışlık için Allah'ın subhanahu wa ta'ala şunlarını tayyirlap koygan eken. Ama bu bapta Yahudilerin itikadı başkaça. Yahudiler etedi ki, körmah var, yemek yok cennette deydi. Ama biz Müslümanların akidesi boyunca, körmah var, yemek var. Lekin onu dünyadaki insanlar çıkırgeni kebi, çıkırmahlık yok deymiş. Cennette yeyledi, içiledi. Fakat yine dünyadaki okşap yemeseken. Onlar her yiyen sayı, xushbo'y hid bilan jannatga taralib ketaveradi. Ularni yeydigan idishlari oltin, kumush, tillolardan bo'ladi. Va yutofu alayhim bisihafin min zahabin va akvab. Va ularni ustida oltindan bo'lgan kosalar hamda ko'zalar aylantirilib turiladi dedi. Va yutofu alayhim bi aniyatin min fidda. Ularni ustidan kumushlardan bo'lgan idishlar aylantirilib turiladi. Va akvab ve kuf kadahlar aylantırıladı. Kânet kavarira, bu kadahlar kavarirden bu hesablanadı. Kavarira min fiddatin, bu kavarirler kümüşten buladı. Deyip Allah'a subhanahu wa ta'ala bulanın sıfatını bana bizlerge haber veriyet. Cennette libas giyinledi. Libasın renklerini Allah'a subhanahu wa ta'ala Kur'an-ı Kerim'de yeşil libas deyip durup Kur'an-ı Kerim'de tilga olgan. Yuhallawna fiha min asawira min zahabin va yalbasuna thiyaban khudra. Ular tillodan bo'lgan bilaziklar taqiladi ularga. Hamda sundusdan bo'lgan, istabroqdan bo'lgan yashil kiyimlarni kiyadilar. Muttakiina fiha alal araik. U yerda ular divanlarga araik deb turib yumshoq o'rindiqni aytadi. Yumshoq o'rindiqlarda qarab o'tiradilar deydi Alloh subhanahu va taolo. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in aldığı bir ipek ap gelindi. İpek en kımmat matah sablanadı. Sahabalar vay amananı, yumuşakını, acayibini, yumuşakını, meyinini karanlar. Degen peyde Peygamber aleyhisselam etti ki, لَمَنَد۪ينَ سَعْدِ بِنُ مُعَذْ فِي الْجَنَّةِ اَفْضَالُ مِنْ هَذَا Sa'd-i bin Mu'az'ın cennetteki burnunu ertedigen nersenin mindildiydi. Kişilerinin yanında çöntekide ders malcası yürüdü. O dersmalçı en kirp oladığın nerede, en kadri yok nerede. Sa'd ibn Mu'az'ın cennetteki şunaka dersmalçası dedi. O dedi, bundan efzal diye Peygamber aleyhisselam merhamet kıldı. Şimdi cennette hemen cayığa töşekler, yastıklar, gilemler, töşelgelliğine Allah'ın subhanahu ve ta'ala Kur'an-ı Kerim'i birkaç cayıda merhamet kılıp etken, fîhâ sürurun marfû'a. O yerde balan balan sorular var. Tayyar kılıp koyulgan. O sorular bilen bizim dünyadaki sorularımız ortasında fark var. Dünyadaki sorularını insan özünü kolu bilen yasaydı. Soru degenini düşünüyorken bulsanızlar, balan balan tapçalarını karavatlarına iter. Bağ boturu, bağını üstüge balan kılıp koyup, teyidin anharlarını akkılışlı, dünya erkekleri ve ayarlarını arzu kullakan cayları. Bunun hepsini, köçürmesini onlar Kur'an-ı Kerim'den tapışkan.
Qur'oni Karimdan andozasini olib turib yer yuzida shunaqa ishlashga harakat qilishadi. Alloh subhanahu va taolo ularni baland-baland surlardagini zikr qilyaptiki, fiha sururun marfu'a. U yerda baland-baland ko'tarilgan surlar bor. Dunyodagi surlarni bilasizlar, qish keladigan bo'lsa zakrita deb yozib qo'yiladi. Inson bormaydi. Qishda borsangiz huvillab yotadi. Bahorni ancha munchasiga kelgan paytda keyin otkrita deb yozadi ikkini. Yoki bo'lsa men otkrilis deydi. U hammasi vaqtinchalik. Lekin Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimda aytayotgan bu jannatdagi so'rilar doim ishlab turadi. Va akvabun mavzu'a tayyor qo'yilib tizilib qo'yilgan qadahlar bo'ladi. Va manamariqu masfufa va saf-saf terilib qo'yilgan yostiqlar bo'ladi dedi. Hamma yoqda yostiq terilib qo'yar ekan. Ha dunyoda bir joyga borsangiz 4 ta odamga yostiq yetadigan 5 tasi talashadi. 4 ta yonboshlaydigan qog'onlar kutib o'tiradi. Ammo jannatda esa xohlagancha terilib qo'yilgan yostiqlar bor dedi Alloh taolo. Va zarobiyun mabfufa hamma yoqqa yozilib qo'yilgan gilamlar mavjuddir dedi Alloh taolo. Muttakiina ala furushin batainaha min istabraq. Ular istab shunday bir ko'rpalarga suyanib o'tirishadilarki, bu ko'rpani astari, osti, tegidagi qismi istabroqdan, ipakdan iboratdir dedi Alloh taolo. Usti haqida endi gapirmasak ham bo'ladi. Alloh subhanahu va taolo boshqa oyatda esa Rahmon surasining muttakiina ala rafrafin khudrin ular yashil bolishlarga suyanib o'ltiradilar deydi. Va abqariyin hisan go'zal gilamlarni ustida bo'ladilar deb marhamat qilyapti. U yerga kirgan paytda jannat ahllari kirgandan keyin bir-biriga qarab turib, endi kim bizlarga xizmat qiladi? O, siz kichkina ekansiz. Endi qani turib bir xizmat qilib chiqani palonchini olib keng deb o'tirilmaydi. Ular jannat ahllari jannatga kirib ketaveradigan orqalardan ular uchun xizmatkorlar tayyor turadi. Bu xizmatkorlar kimlar degan savol tug'iladi. Ba'zilar mushriklarni bolalari, mushriklarni balog'at yoshiga yetmay vafot etgan farzandlari deb aytgan bo'lsa, ba'zida aytadiki, yo'q. Odam bolasidan jannatga bir inson tushadigan bo'lsa, uni bo'yi 70 gaz, 60 gaz bo'ladi, odam alayhissalom bilan barobar bo'ladi. Va ular oxiratda faqat rohatda bo'ladi. Ular xizmatkorlar bo'lmaydi. Alloh subhanahu va taolo balki jannat ahllarini xizmatkorlarini yangidan yaratadi. Ularni yoshlari shunaqa bir go'zal, kuna shunaqa bir kelishgan birdek yoshda bo'ladiki, va idza ra'ayta sanna ra'ayta na'ima va mulkan kabira, ko'rgan sayin ko'rgin kelaveradi ularni deydi. Xuddi hamma yoqqa sochilib yuborgan durlarga o'xshaydi. Bir ipdan marjonlar to'kilib uyingizning palasiga tushgan bo'lsa, oppoq durlar hech sochilib yotgan bo'lsa, bu juda ham ajoyib. Ba'zi gullarni ko'rsangiz, yam yashil gilamda etvetida oq tashab qo'yilgan juda ham zeb berib turadi. U jannatda xizmat qilayotgan yosh bolalar bo'ladiki, uchib yurib, may kasalarni aylantirib, qo'llariga tutqizib, mana shunday xizmat qilib yuradiki, ularni ko'rgan sayin ko'rgin keladi, go'yoki hamma yoqqa sochib yuborgan durlarga o'xshaydi deb turib, Alloh subhanahu va taolo ularni mana shunday sifatlar bilan sifatlayapti. Navbatdagi bahs suqu ahlul janna, jannatda bir bozor bo'lar ekan. Savol tug'iladiki, jannatda ham bozor bo'ladimi deydigan bo'lsa, ha, jannatda ham bozor bo'ladi. Ha, bozorga nima kerak bor jannatda? Alloh subhanahu va taolo dunyoda nima inson uchun yaxshi bo'ladigan bo'lsa, jannatda shuni mislini tayyorlab qo'ygan. Abu Sa'id ibn al-Musayyab bir kuni Abu Hurayrani bozorda uchratib qoldi. Abu Hurayra'nın özünü kiyav balası buladı, kızını vergen bu kişiye Allah subhanahu wa ta'ala ikkalamızdı, mana şu bazarda cemlegen gökşap durup cennetteki bazar diyen cemlesin dedi. Said ibn al-Musayyib etti ki cennet diyen bazar var mı diyen de cennet diyen bazar var dedi. Cennette bazar buladı. Lekin o yerde aldı, sattı, yetme kaldı pulun, kemip kaldı degeller bomaseken. Kirib qiynalib turib, ha, bizlar ham keyin olamiz balam, hozir u yaxshi emas, hali pishmagan ekan u,
keyin biz pishganda kelamiz deb turib o'zini ichi dardida o'tib ketmaydi. Alloh subhanahu va taolo faqatgina ularni lazzatlanadigan joyga tayyorlab qo'ygan bozorlar bo'ladi jannatda. Ularni Alloh subhanahu va taolo haftasiga bir marta juma kuni yig'adi. Juma kuni quyosh, oy bo'lmasa qayerdan juma bo'ladi degan bo'lsa, ular yig'iladigan kunning otini juma kuni deyiladi. Alloh subhanahu va taolo ularni jumada yig'ib va ular uchun har xil o'rindiqlar beradi. Ba'zilar uchun nurdun bo'lgan, ba'zilarga oltindan bo'lgan, ba'zilarga yoqutdan bo'lgan, ba'zilarga lu'lu marjondan bo'lgan va ba'zilar uchun zabarjaddan bo'lgan minbarlar, o'rindiqlar tikiladi. U o'rindiqlarni hammasini egasi bo'ladi. Qilgan amallariga yarasha, ba'zilar ko'proq amal qilgan bo'lsa, afzal o'rindiqlarda o'tiradi. Lekin shu o'rindiqqa o'tirgan odam o'ylaydiki, men o'tirganda hech kim joyiga o'tirmayapti deb o'ylaydi. Lekin aslida kumushda o'tirgan bilan nur minbarda o'tirgan o'rtasida farq bor. Alloh subhanahu va taolo jannatga kirgan bir odam xafa qilmaydi. Uniki zo'r ekanda meniki nima endi kumushdan ekanmi demaydi. Har bir o'tirgan odam aytadiki, men juda ham zo'r joyda o'tiribman. Alloh subhanahu va taolo o'rzini arshini o'zi xohlagan joyga qo'yadi. Alloh subhanahu va taolo jannat ahlilari bilan gaplashadi. Jannat ahlilariga aytadiki, "Ey jannat ahlilari" deydi. "Bugun sizlar mendan rozimisizlar?" desa aytadiki, "Bundan ortiq daraja bormi?" deydi. "Hech kimga bermagan ne'matingni berding. Do'zaxingdan saqlab qolding. Juda katta ne'matni ustida turibmiz. Va biz rozimiz" deydi. "Undan ham yaxshiroq narsa beraymi?" deydi. "Bundan ham yaxshi narsalar bormi?" deydi. Shunda Alloh azza va jalla o'zini hijobini ko'taradi, pardasini ochib yuboradi. Alloh subhanahu va taoloning jamoliga shunday qarab turib, jannatda Alloh subhanahu va taoloning yuziga qarashdinda go'zal ne'mat yo'q. O'zi aslida jannatdagi eng yetuk daraja, eng rohatni eng yuqoriga cho'qqisi esa va asl maqsad esa mashg'ullagan amallarimizni Alloh subhanahu va taoloning yuzini ko'rishlik. Alloh subhanahu va taolo hammamizga ham o'zini yuzini ko'rsatishlikni nasib qilgan bo'lsin. Lekin Alloh subhanahu va taolo yuzini esa mujrim, gunohkor kofirlardan to'sib qo'ygan. Alloh taolo Qur'oni Karimda Mutaffifin surasida mana shuni yawma idin ar robbihim yawma idin lamahjubun. Ular qiyomat kunida Robbilarining yuzining ko'rinishidan mahrum bo'lardilar deb Alloh taolo Qur'oni Karimda aytadi. Alloh subhanahu va taolo o'zini ko'rsatadi. O'zini ko'rsatib turib ular shunday jannatda turgan holatlarni esdan chiqarishadi. Allohning yuzi shunaqa bir go'zal, innalloha jamilun yuhibbul jamal. Alloh taolo chiroylidir, chiroylikni yaxshi ko'radi degan hadisi bor. Yana Alloh subhanahu va taolo o'zini pardasini tortadi. Jannat ahllari boyog'i ne'matda qolib ketadilar. Buni Alloh taolo Qur'oni Karimda lillazina ahsanu husna va ziyada. Alloh taolo aytadiki, yaxshi odamlar uchun yaxshilik, ya'ni jannat bor, hamda ziyoda bordir deydi. Ziyoda nima? Ziyoda Alloh subhanahu va taolo o'zini ko'rsatadi. Bu ziyoda hisoblanadi. Keyin ularni yig'ib bir joyga, ya'ni bozorga borishlikka izin beradi. Ular bozorda yurgan paytlarida shamol tomonidan, shimol tomonidan bir shamol keladiki, nima uchun shamol deyilyapti desa, chunki arablarda shom tomonidan shamol keladigan bo'lsa, bu yomg'ir olib keladigan shamol hisoblanar ekan. Shuning uchun Imom Navoiy aytgan ekanki, ana shularni xursand qilish uchun aytilyapti. Bir shamol kelib turib, shunday yelib ketar ekan, bu yelib ketishlik bilan yuzlariga chiroy yana ziyoda bo'lar ekan. Alloh taolay aytadiki, "Men sizlarni yaxshi bo'lgan insonlarga yana ziyodani marhamat qilaman" degani yana chiroyli bo'lib qoladi. Ular sunlari nihoyatda kelishgan chiroyi bilan uyga qaytib kelishadi. Uyga qaytib kelishsa, hur ayollardan bo'lgan ayollari kutib oladiki uni. "Ey Allohga qasamki, ketayotganingizga qaraganda chiroyingizga chiroy va go'zalligingizga go'zallik ortib ketibdi" deydi. "Ey ular ham ayollari qaratirib, "Ey Alloh qasam, sizlar ham go'zal bo'lib ketsizlar ilgariga qaraganda, sizlar yana ham chiroyliroq bo'lib ketsizlar" deb turib, ular mana shunday rohatu farog'atni ichida bo'lishar ekan.
Alloh subhanahu va taolo yana jannatda shunday bir imkoniyatni berar ekan. Payg'ambar alayhisalom marhamat qilib aytadiki: "Inna rajulan min ahli al-jannati ista'zana robbahu fi az-zar'i." Jannat ahllaridan bo'lgan bir kishi Robbisidan izn so'radiki, bir ekin ekaychi deydi. Shunda Alloh taolo aytadiki: "Alasta fi ma shi'it?" Xohlagan narsang ichida emasmisan san deydi. Shunday bo'lsa ham, ha, shunday mani ولكن أحب الزرع برا إكن تكن يحشكر من تنان ديد الله سبحانه وتعالى أنه أرغ براد أرغني إكاد شبايت أوز شكتا شبايت ميوة براد شنده بر أعرابي تردكي يا ربم ديد يا پيغمبر ديد يا رسول الله بو أدم ديد يا قرانشنه ديد يا أنصاري بوسا كره ديد أنه بزر أمسنز ديد çünkü bize tüyelerden başka nasan bilmemiz إكن تكن كمامز بزر ديد شلار بوسا كره ديد پيغمبر عليه السلام كلغانيد Ana shunday odamlar jannatdan bir ekin tikin qilg'isi kelarga ekkisi kelar ekan. Ayollarni bir turib aytadiki, "Ya Robbim" dedi, "bitta tug'aychi" der ekanman. Ehtimol bu ayol dunyoda bepush bo'lib turib, farzand ko'rmay o'tib ketgan ayol bo'lishi mumkinki, u ayol jannatda tug'ishni iroda qiladi. Alloh taolo unga ham izn beradi, shu paytda homilador bo'ladi, shu paytda ko'taradi, shu paytni o'zida tug'ish imkoniyatini beradi. Kimki dunyoda Alloh subhanahu va taolo nimadan mahrum bo'lsa, Alloh taolo shuni beradi. Dunyoda kim nimadan mahrum bo'ldi? Bir odam tug'magan edi. Bir odam biron bir ne'matga erishmagan edi. Bir ne'matga harakat qilgan Alloh bermagan edi. Alloh taolo shunga oxiratda ana shu ne'matini berib turib, shu kishini xafa qilmas ekan. La xofun alayhim va lahum yahzanun. Ular uchun qiyomat jannatda endi nimadir qayg'u ham bo'lmaydi, xafa ham bo'lmaydi. ularni ko'ngli ham o'kitmaymiz deyapti Alloh subhanahu va taolo. Alloh subhanahu va taolo hammamizga ham jannat ne'matlaridan joy bergan bo'lsin. Alloh subhanahu va taolo o'zining jamolini ko'rishni hammamizga ham nasib qilgan bo'lsin. Oilalarimizga nasib qilgan bo'lsin. Alloh subhanahu va taolo solihlardan qilsin. Alloh subhanahu va taolo amali solihni ko'paytirishligimizni nasib qilgan bo'lsin. Alloh subhanahu va taolo iymonimizni quvvatli qilsin. Har xil ofatlardan, kulfatlardan, har xil suv balalaridan, o't balalaridan, har xil tashqilardan Allohni o'zi saqlasin. Alloh subhanahu va taolo yurtimizga, elimizga tinchlik, ofiyatlikni, barqarorlikni bergan bo'lsin, har xil fitnalardan uzoq qilgan bo'lsin. Va sallallohu va sallam va baraka ala Muhammadi va ala alihi va sahbihi ajma'in bi rahmatika ya arhamar rahimin. E'lon qildi. Bu e'lonlarning ichida Alloh subhanahu va taolo jannatda go'zal hurayinlar hamda qizlar borligidan Alloh taolo xabarini berdi. Alloh subhanahu va taolo qanday e'lon qilishini juda ham yaxshi biladi. O'zini yaratgan bandalarining qalbida nimaga rag'bat tug'ilishini, nimaga qiziqishi borligini bilib, huri ayollar bilan Alloh taolo qiziqtirdi jannatda. Kim dunyodagi zinodan o'zini tiyadigan bo'lsa, solih amallar qiladigan bo'lsa, Alloh azza va jalla u kishiga huri ayollar berishligini va'da qildi. Bu huri ayollarini sifatlari Qur'oni Karimda turlicha keladi. Alloh taolo Qur'oni Karimda inna ansha'nahunna insha'a ular biz ularni dastfatan bir qilishda shunday yaratib qo'ydik deydi. Huri ayollarni Alloh subhanahu va taolo shunday yaratgan. Dunyoni ko'rgan emas ular. Dunyoda na bir erkak, na bir inson, na bir jin uni ushlab ko'rgan. Lam yatumis hunna insun qablahum wala jin. Ilgari na bir ins va na bir jin ushlab ko'rgan uni. Biron bir kishining qo'li tegmagan hur ayollarni Alloh taolo tayinlab qo'y. Hur ayn ma'nosi nima buni? Hur aynning ma'nosi ko'zi nihoyatda yumaloq hamda ko'zining ichidagi oqi juda ham oppoq. Hamda ko'zini qorachig'i nihoyatda qop-qora bo'lgan qizlarni arab tilida huru ayn deb aytadi. Alloh taolo Qur'oni Karimda ularning sifatini aytadiki, ka'annahunnal yaqutu val marjan. Ular go'yoki yaqutu marjonlarga o'xshaydi deydi. Yaqut nima? Yaqut shunday bir toshki, shunday qimmatbaho bir toshki judayam tiniq ko'rinib turib, ichidagi narsa ko'rinib turadigan narsani otini yoqut deydi. Marjon esa nihoyatda oppoq toshni dengizni ichidan chiqadi ikkalasi ham. Ana shu ikkalasini Alloh taolo bir jam qilib turib, huru ayni shularga o'xshatadi.
Peygamber aleyhisselam'ın hadisi var. Eğer cennetteki bir sürü ayının üstüne 60 kavat kiyim giyizip koyduğun bosayan dedi. Onun ahlığı, onun taza nurluğu 70 de kiyiminin üstünün taşkarına çıkıp durarken. Peygamber aleyhisselam etti ki eğer huru ayınlarını bittesi dedi. Dünyaya bitti bunda kara varadığın bosa dedi. İttanat dedi. Bir nazar takıp yana kayıtı oladığın bosa dünyanın hemmesi yarıp giderken. Şunda bir hiddet olup giderken ki mis hiddet olup giderken dünya. Cennetteki huru ayının başıdaki romanı dedi. Başıdaki romanını özü dedi. Dünya ve onu içindeki barlık nerselerden yaşarak dedi. Huru ayını özünü etmeye etti. Huru ayını başıdaki romanını özü dünya ve onundaki bar nerselerden yaşarak dedi. Ne deyisiz? Huru ayını del özünü insanga veremem dedi Allah Teala. Şu insanga hediye kılamam dedi. Her bir insanga kendi içtedin huru ayın verildi. Amellerine karab durup 2'te, 3'te, 4'te, 70'te geçecek huru ayılar verirler. Peygamber aleyhisselam etti ki bir günde dedi. Bir günde dedi Peygamber aleyhisselam. Ana şu hurlarga dedi. Bakire doğan hurlarga dedi. Bakire kızlarga dedi. 100 metre barladı dedi. 100 metre barladı dedi. Her bargan sarı dedi. Ular bakirelike kayıt verir dedi. Allah subhanahu wa ta'ala mana shunday ularni inna ansha'nahunna insha'a biz ularni bir deganda yaratdik deydi. Faj'alnahunna atroban urban ularni bir-biriga tengdosh hamda abkor bikir qilib yaratdik deydi. Inna ashabal jannati yawma idin fi shughulin fakihun jannat ahllari jannatda huzurlanishlik bilan avora bo'ladilar. Ayet kerime Yasin surasında onu şarhıda etedi ki ular Eşhedü en la